Osmondagi bolalarda Emmanuel filmini tomosha qilish jarayoni qanday suratga olingan? Rejissyor Zulfiqor Musoqovning Osmondagi bolalar filmidagi Xurshid roli bilan mashhurlikka erishgan aktyor Davron G'ulomov Daryo internet nashriga eksklyuziv intervyu berdi. Intervyuni jurnalist Feruz Muhammad tashkillashtirdi. Davron G'ulomov suhbat davomida Osmondagi bolalar filmidagi Emmanuel 18+ epizodining suratga olinishi bilan bog'liq qiziqarli jarayon haqida gapirib berdi. Osmondagi bolalar filmidagi o'sha epizodni Emmanuel filmini tomosha qilib suratga olganmiz. Biz u yerda Tom va Jerry multfilmini ko'rib, Emmanuel filmini ko'rgandek taassurot chiqarib berganmiz. O'sha taassurotni chiqarib berishning o'zi ham murakkab bo'lgan. O'sha filmni ko'rmasangiz, unaqa holatni chiqarib berish mushkul. Ammo jamoatimiz hamjihat bo'lgani uchun ishonarli epizod chiqqan. Rejissyor Zulfiqor Musoqov ham o'zimizga qo'yib berganlar. Mana o'ynanglar, sizlar shunaqa filmni ko'rganlaringizda qanaqa bo'lardi deganlarida hammamiz o'zimizcha tasavvur qilib o'ynab berishga harakat qilganmiz. Samarqand viloyatida ham qalin qor yog'di. Ma'lum qilinishicha Samarqand viloyatining Qo'shrabot tumanida qalin qor yog'gan. Avvalroq O'zgidrometer 7-9 aprelda O'zbekiston hududiga Volga bo'yi rayonlari, Astraxan orqali Rossiyaning Yevropa hududi, Moskva oblasti ustida shakllangan nam va sovuq havo oqimlari kirishini aytgan edi. 7-9 aprelda respublika bo'yida vaqti-vaqti bilan yomg'ir yog'ib, 8 va 9 aprelda ertalab ayrim joylarda yog'ayotgan yomg'ir qorga aylanishi mumkinligini ma'lum qilgan edik. Shuningdek, 1 aprel kuni Qashqadaryo viloyati Dehqonobod tumanida ham qalin qor yoqqandi. COVID infeksiyasi aniqlangan yana bir kishi vafot etdi. Toshkent viloyati Chirchiq shahrida yashovchi fuqaro shu yilning 30-mart kuni tez tibbiy yordam orqali og'ir ahvolda viloyat yuqumli kasalliklar shifoxonasiga yotqizilgan. Unga barcha zarur muolajalar ko'rsatilgan. Shu yilning 31-mart kuni bemorga ixtisoslashgan tez tibbiy yordam ko'rsatish maqsadida Respublika epidemiologiya, mikrobiologiya va yuqumli kasalliklar ilmiy tekshirish instituti klinikasiga o'tkazilgan. Zudlik bilan amalga oshirilgan laborator tahlil natijasi unda COVID infeksiyasi borligini tasdiqlagan. 40 yoshli bemor ushbu klinikaning reanimatsiya bo'limida sun'iy nafas olish apparatiga ulangan. Davolanish davrida tibbiyot fanlari doktori professor A. Hajibayev rahbarligida Sog'liqni saqlash vazirligi bosh pulmonologi professor I. Liverko, yetakchi reanimatologlar D. Sobirov va X. Sattorov ishtirokida video aloqa orqali kerakli tavsiyalar berib borilgan. Bundan tashqari davolash standartlariga muvofiq virusga qarshi antibakterial, infuzion, mukolitik, simptomatik va reanimator terapiya muolajalari ham olib borilgan. Biroq qator soha mutaxassislarining o'tkazgan tezkor reanimatsion muolajalariga qaramasdan kecha oqshom bemorning ahvoli keskin yomonlashgan. Yetakchi reanimatolog va bosh tarakal xirurg Sheyx Xudoybergenov boshchiligidagi mutaxassislardan kerakli tavsiyalar ham olingan. Berilgan tavsiyalarni to'liq bajarilishiga qaramasdan bemor Sheyda yurak va o'pka yetishmovchiligi sabab yurak faoliyati to'xtashi kuzatilgan. Sog'liqni saqlash vazirligi jamoatchilik bilan aloqalar bo'limi. O'zbekistonda COVID-dan zararlanish holatlari soni 534 nafarga yetdi. Sog'liqni saqlash vazirligi O'zbekistonda yana 14 kishida COVID infeksiyasidan zararlanish tashxisi qo'yilgani haqida xabar berdi. 2020 yil 8 aprel soat 10 holatiga ko'ra O'zbekistonda COVID infeksiyasi qayd etilganlar soni 534 nafarni tashkil qilmoqda, deyiladi vazirlik xabarida. O'zbekistonda dastlabki bemor 15-mart kuni aniqlangan edi. Aprel oyida bemorlar soni sezilarli darajada ko'paya boshladi. Jami 534 ta holatning yarmidan ko'pi 307 tasi so'nggi 5 kun ichida aniqlangan. Shu vaqtgacha bemorlarning 30 nafari sog'aygan, 2 kishi vafot etgan. O'zbekistonda necha kishi COVID-ga test topshirgani ma'lum bo'ldi. O'zbekistonda COVID infeksiyasi yuqtirgan fuqarolarni aniqlash uchun bugungacha 60 mingdan ortiq test o'tkazildi. Bu haqda Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Sanitariya epidemiologiya nazorati davlat inspeksiyasi boshlig'i Nurmat Otabekov brifing vaqtida ma'lum qildi. 7 aprel soat 23:00 holatida butun respublika bo'yicha COVID infeksiyasini aniqlash uchun 61666 kishida testlar o'tkazilgan. Testlar respublikaning barcha hududlarida o'tkazilyapti. So'nggi sutka davomida 5800 ta test o'tkazildi, dedi Nurmat Otabekov. Qadrli yurtdoshlar, karantin davrida zarurat bo'lmasa ko'chaga chiqmang. Vaqtni oilangiz, farzandlaringiz davrasida o'tkazing. Unutmang, uyda hayot bor.
Kim kelsa, o'zim javob beraman. Ikkita tumanda hokim o'rinbosarlari daraxtlarni kesishga buyruq bergan. Davlat ekologiya qo'mitasi matbuot xizmatining xabar berishicha, 2-aprel kuni qo'mitaning Sirdaryo viloyatidagi nazorat inspeksiyasi xodimlari ishtirokida Sholikor mahallasi hududida o'rganish tadbiri o'tkazilgan. Unda bir tup archa va bir tup qayrag'och daraxtlari tag qismidan kesilgan hamda daraxt kesish ishlari davom etayotgan paytda ish inspeksiya xodimlari tomonidan to'xtatib qolingan. Xodimlarimiz tomonidan daraxt kesish ishlarini olib borayotgan fuqarolardan bunga ruxsat beruvchi tegishli hujjatlar so'ralganda, ular qo'lida hech qanday hujjati yo'qligi va bu topshiriq tepadan, ya'ni tuman hokimligi o'rinbosaridan bo'lganligini aytishdi. Holat bo'yicha Sholikor mahalla fuqarolar yig'ini raisi Rasuljon Abduraimovning ham ko'rsatmalari olindi. Unga ko'ra, mahalla raisi Xudoyberdi Najmullayevga hududda daraxt kesish mumkin emasligini ko'p bora tushuntirishga uringan. Ammo hokim o'rinbosari unga kim kelsa, o'zim javob beraman qabilida javob bergan, deyiladi xabarda. Sirdaryo viloyati ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish boshqarmasi nazorat inspeksiya xodimlari tomonidan tuman hokim o'rinbosari X. Najmullayevga nisbatan tabiatni muhofaza qilish to'g'risidagi qonun talablariga muvofiq tabiatga yetkazilgan zarar miqdori 11.707.500 so'm hisoblandi. To'plangan hujjatlar 6-aprel kuni huquqni muhofaza qilish organlariga taqdim qilingan. Shuningdek, Toshkent viloyati Nurafshon shahar hokimligining qurilish ishlari bo'yicha o'rinbosari Bunyod Saidxo'jayevning buyrug'i bilan shahardagi Begaltepa mahalla hududida 10 tup daraxt kesib tashlandi. Davlat ekologiya qo'mitasi mahalla hududida 9 tup archa va 1 tup chinor daraxtlari tag qismidan kesilgan hamda 1 tup chinor daraxti o'sishdan to'xtash darajasiga shikastlantirilgani aniqlangan. Ko'rsatilgan manzilda daraxtlarni kesish ishlarini olib borayotgan fuqarolardan bunga ruxsat beruvchi tegishli hujjatlar so'ralganda, ular qo'lida hech qanday hujjati yo'qligini va daraxtlarni kesish uchun Nurafshon shahar hokimining qurilish ishlari bo'yicha o'rinbosarlaridan topshiriq bo'lganligini ma'lum qilgan. Shundan so'ng o'zi Nurafshon shahar hokimining qurilish ishlari bo'yicha o'rinbosari Bunyod deb tanishtirgan shaxs kelib, mahalla hududida yo'l qurilish ishlari olib borilayotgani va shu munosabat bilan daraxtlarni kesish ishlari boshlanganini aytgan. U o'z so'zida shuningdek daraxt kesish uchun yagona darchadan ruxsat olinganini ham qo'shimcha qilgan. Holat bo'yicha hokim o'rinbosaridan yozma ravishda tushuntirish so'ralganda, uni berishdan bosh tortgan va daraxt kesish ishlarini olib borayotgan shaxslarni ham tarqatib yuborgan, deyiladi xabarda. Ma'lum bo'lishicha, ushbu holatda tabiatga yetkazilgan zarar miqdori 109.270.000 so'mni tashkil qilgan. Hozirda to'plangan hujjatlar huquqni muhofaza qilish organlariga taqdim etish uchun tayyorlanmoqda. Shuningdek, 50 qala tuman inspeksiyasi tomonidan o'tkazilgan reyd tadbiri davomida 50 qala tumani Bo'ston shahrida yashovchi fuqaro NM tomonidan noqonuniy ravishda 6 tup oq teraklar kesilganligi aniqlandi. Holat yuzasidan huquqbuzar fuqaroga nisbatan tegishli hujjatlar rasmiylashtirilib, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 79-moddasi 1-qismiga asosan 1.115.000 so'm jarima va tabiatga yetkazilgan zararni qoplash uchun 2.876.700 so'm da'vo hisoblandi. Samarqandda mahalla razborchiga ichki ishlar bo'limini ag'dar to'ntar qildi. Joriy yilning 6-aprel kuni Samarqand viloyati Qo'shirobod tumani Yuqori Jo'sh mahalla fuqarolar yig'ini raisi ayrim fuqarolar mahallaga ichimlik suvi uchun o'tkazilgan suv quvurlarini kavlab o'z uyiga olib ketayotgani, ushbu quvurlarni fuqarolardan olib berishlarini so'rab viloyat Ichki ishlar vazirligiga murojaat qiladi. Samarqand viloyati Ichki ishlar vazirligi axborot xizmatining ma'lum qilishicha, Ichki ishlar xodimlari Sh. Zohidov va G. Mamayevlar ushbu quvurlarni Qo'shrabot tuman Yuqori Jo'sh mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi 1992-yilda tug'ilgan fuqaro T.Sh. kovlab olganligini aniqlaydi. Uning yashash uyiga borib suhbatlashib turishganida, ushbu mahallada yashovchi 1991-yilda tug'ilgan fuqaro X.N. kelib, xodimlarni qonuniy faoliyatiga qarshilik qilib, ularni turli so'zlar bilan haqorat qiladi. Shundan so'ng fuqaro X.N.ni Qo'shrabot tuman Ichki ishlar vazirligiga olib boriladi. U Ichki ishlar vazirligi xodimlarini haqorat qilishda davom etib, Ichki ishlar binosining ichki tomonidagi devorlarni vaqtincha ushlab turish xonasining eshigi va eshik romlarini tepib, ularga shikast yetkazadi. Mazkur holat yuzasidan Qo'shrabot tuman prokuraturasi tomonidan X.N.ga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277-moddasi 3-qismi va 140-moddasi 3-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi, deyiladi xabarda.
Toshkentda kanalda cho'kayotgan ayol qutqarib qolindi. Kecha 7-aprel kuni Toshkent shahar Olmazor tumanida kanalda cho'kayotgan ayol qutqarib qolindi. Bu haqda Milliy gvardiya matbuot xizmati xabar berdi. Ma'lumotga ko'ra, kecha soat 9:45larda Toshkent shahar Olmazor tumani Qorasaroy ko'chasidan oqib o'tuvchi Qichqiriq kanali atrofida xizmat olib borayotgan Milliy gvardiya qo'riqlash xizmati xodimlari notanish yo'lovchi to'xtatib, kanalda odam cho'kayotganligi yuzasidan xabar bergan. Shundan so'ng xodimlar tezkorlik bilan ko'rsatilgan manzilga yetib borgan va barcha xavfsizlik choralarini ko'rgan holda kanal bo'yidagi daraxtga tirmashib turgan fuqaroni suvdan arqon yordamida ko'tarib olib, birinchi yordam ko'rsatilgan. Mazkur fuqaro Olmazor tumanida joylashgan 6-sonli ichki ishlar boshqarmasiga yetkazilgan. U yerda fuqaroga shifokorlar tomonidan tibbiy yordam ko'rsatilib, mas'ul psixologik xodim tomonidan suhbat o'tkazilgan. Hozirda holat yuzasidan tekshiruv ishlari olib borilmoqda.